Allohning baytini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sog'ingan qalblar uchun umra ziyoratini taklif etamiz. Ashhadu la ilaha illalloh. Kafolatli qulay, navbatsiz umra ziyoratini biz bilan uchun. Tour paketlarimizda umra viza O'zbekiston hamda Qirg'iziston bo'ylab parvozlar amalga oshiriladi. Avia chiptalar, transport xizmati, islomiyat tarixi, muqaddas joylarga ziyorat qilish, Jidda va Toif shaharlariga sayohat, 2 haram yaqinidagi 4-5 yulduzli mehmonxonalar, 2 mahal tansiq taomlar, yuqori darajadagi yo'lboshchi xizmati, hadiyalar. Safarimiz 15 kundan iborat. Madinada 5 kun 4 kecha, Makkada 10 kun 9 kecha. Ziyorat davomida Qizil dengizga sayohat, Qur'on kitob hamda Zamzam suvlari sovg'a tariqasida beriladi. Agarda ushbu xizmatlarimiz siz azizlarni qiziqtirsa, quyidagi nomerlar orqali batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Bizning manzil Andijon shahar, Istiqlol ko'chasi 9-uy hamda Paxtaobod tuman bolalar dunyosida. Zamzam Travel siz uchun eng qulay tanlov.